Tadbirkorlik subyektlaridan kelib tushgan murojaatlar o'z vaqtida hal etilmagani uchun viloyatning unga yaqin mas'ul shaxslarini ma'muriy javobgarlikka tortish masalasi ko'rib chiqiladi. Savdo-sanoat palatasi viloyat tibbiy boshqarmasida o'tkazilgan viloyat hokimining tadbirkorlar qabulida ana shunday qarorga kelindi. Qabuldagi tadbirkorlarning 4 ta murojaati ham chorshanba kuni viloyat hokimligida ko'rib chiqiladi va bu jarayonda mas'ullar masalaga doir barcha ma'lumotlarni to'plashlari kerak bo'ladi. Qabulda asosan qurilish va yer ajratish muammolari bilan bog'liq masalalar kelib chiqqan bo'lsa, shuningdek 7 nafar fuqaroning murojaatlari ko'rib chiqilib, uning ijrosi bo'yicha mas'ullar biriktirildi.